Comme ça, ça va. Dizayner imonning aytishicha, unga mutassib islomchilar muntazam qo'ng'iroq qilishadi va nega sening hijoblaring ayolning sochini to'liq yopmaydi deb tahdid etishadi. Imonning aytishicha, prezident Makron islomchilarni jilovlamoqchi. Lekin hamma imomlardan Fransiyaning qadriyatlari dastagi imzosini talab qilayotgani noto'g'ri. Biz nima qilsak ham yetarli ko'rinmayapti. Biz haqiqiy fransiyalik ekanimizni isbotlashimiz kerak emish. Cho'chqa go'shtini yeyishimiz, vino ichishimiz, hijob taqmasligimiz, mini yubkada yurishimiz kerak emish. Bu kulgili. Axir bular bizni ajratib turadigan narsalar-ku. Yangi nizom xorijiy ta'sirni jilovlash strategiyasining bir qismi bo'lib, u zo'ravonlik oldini olish, davlat bizni unutgan deb o'ylaydigan yoshlarning ko'ngliga yo'l ochishni ko'zlagan. Prezident Makron, men hamma musulmonlarni emas, Fransiya qonun va qadriyatlarini tan olmaydigan islomchilarga qarshi kurashayapman deydi. Ammo vaziyat murakkab bo'lib, yo'l bir taraflama emas. Parijning ko'zga ko'ringan imomlaridan biri Hasan Chalg'umiy islohot haqidagi gaplari ortidan o'lim tahdidlariga duch kelgan. Hujumlardan keyin biz diqqat markazidamiz. Jamiyatga qo'shilganimizni isbotlash uchun qonunlarni hurmat qilishimiz va boshqalar bilan uyg'unlikda yashayotganimizni ko'rsatishimiz talab qilinyapti. Biz ekstremistlar dastidan shu narsalarga duch kelyapmiz. Deydi Imom Chalg'umiy. Xavfsizlik va islom Fransiyadagi o'ng qanot partiyalarning ham asosiy mavzulari. Prezident Makron ularning dastagini ham istaydi. Imon saylovda Makronga ovoz bergan. Ammo bugunga kelib, hali umidi bo'lsa-da, Makron bizdan voz kechdi degan fikrga kelgan.